Arkadaşlar, toza Arashan so'raganlarga Arashanlarni o'ta tiniqlaridan kelibdi. Erinmasdan videoni oxirigacha ko'rib turing. Yaqin bo'g'oz variantlaridan, gigantlaridan, sorti borlardan, tozalaridan yetib ketdi. Bo'lmasam videolarimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kanalimiz ashaddiy obunachilari, chorva qo'y ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kunimizga chorshanba, 21 yanvar 2026 yil syomkalarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani o'sha arzonchi o'qituvchilar qishlog'i, Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz. Videoni erinmasdan oxirigacha ko'rib turinglar. Toza, menga tozalaridan kerak, bir bola olib ko'paytirib yuraman degan aka uka hoji bolaga o'ta tiniq yerlariga kelganmiz. O'sha ikki uch partiya qo'ylari bor ekan, xudo xohlasa oxirigacha erinmasdan ko'rib tursalar, bir ikki kun u yoq bu yoqda tug'adiganlari ham bor ekan. Mana bunaqa obunachilar, xudo xohlasa, mana kanalga obuna bo'lmanglar, obuna bo'lib, bittadan layk bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa, men sizlarga qo'ylarni zo'rlaridan, arzonlaridan, shu sorti borlardan chiqarib berishga harakat qilaveraman. Bo'lmasam o'qituvchi arzonchi Bahromjonni qo'ralar kelganmiz yana. Bahromjon, tuzukmisiz? Mazangiz yaxshimi? Charchamasdan. Zo'ridan olib kelibsiz, xudo xohlasa. Oldi zo'ri. Ancha munchasida yo'q qo'ylar keldi. Bersam, siz obunachilaringizga beraman dedingiz, a? Bersam, obunachilaringiz ilindan birinchi bo'lib mana. O'zi bir yildan beri obunachilarimga qo'y sotyapsiz, boshqa kimga berasiz? Xudo Bahromjon? xohlasa, qo'ylar, samiklarni hammasi uzog'i 1,5 oyda tug'adigan qo'ylar. Yaqinlari ham bor ekan ichida. Oxiri fevralda oxiriga tug'adi. Boshida gaplashib o'tib ketaylik, Bahromjon, kelib ko'z bilan ko'rib olishmasa, lokatsiyalar beriladi. Kelib ko'z bilan ko'rib olishaversin. Soni ko'p ekan. Soni ko'p. Xudo xohlasa necha partiya bugungi? Bir 3 partiya qo'yamiz. Bir uch partiya chiroyli qilib, a? Qilishaveramiz. 100 ta keyin. Bemalol, a? Xudo xohlasa. Bo'lmasam obunachilar, ko'p cho'zmaylik, sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni berib o'taylik. Xudo xohlasa, mana to'llarni ko'ryapsizlar, qo'yni oyoq qo'llarni baquvvatligini, qo'yni boqmagan odam ham o'zi tushundi qanaqa qo'yligini. Bu oq yuzlar qaranglar. Mana olib maza qilib bolani olib ko'paytiringlar. Dumbar aziz deysizlar. Hamma yo'g'i joy joyida mana ishqibozlariga o'ta tiniq variantlari tavsiya qilaman obunachilar. Ichida toza Edilboyi ham bor ekan. Bu qaranglar, garbonusini qaranglar, cho'tki quloq tashlashlarni, Quloq ham 20 quloq kilo kengligini qaranglar. Mana osalaring mana bunaqalardan olib boqib ko'paytiringlar. Xudo xohlasa turgan puldan foyda yo'q. Olib tashlavering. Xudo xohlasa hademasdan bittadan bola bersa, sizlarga tekinga qoldi degan hisobda, xudo xohlasa. Xo'p, Bahramjon, yebishtilari. Yebishlari hamma yo'g'i joyida. Soni nechta bu yerda? Biz olib kelgandan keyin 1-2 kun sinovdan o'tkazamiz. Soni nechta Bahramjon bu yerda? 12 dona. 12 dona bir pachka mana olib qo'yinglar, mana qaranglar. Mana toza narsalar tulyapti o'zi obunachilar. Mana oq yuzlaridan. Haqiqiy sizlar so'rayapti turganlaring-ku. Qaranglar. Mana jonivor. Yoshi qanaqa Bahramjon endi bularimizni? Yoshi mana. Qani? Mana To'rtta. obunachilar, to'rtta ikkinchi qoringa bo'g'oz. Qo'yimiz bo'g'oz emas bu. Mashalloh. Bu bo'g'oz emas. Ha, bu bo'g'oz emas, короче. Ekazak tuqqan, ikkita bolasi o'lib qoldi. Ha, ekazak tuqqan ikkita bola. Ha, tug'ib qo'yib. Realni aytib o'tib ketyapsiz. Realni aytib o'tib Bahramjon, buni aldab sotadiganlar ham bor Yo'q, lekin. bizda yolg'on bo'lmaydi buni. Masalan, mani yelim bilan buni tagini bo'g'oz deb sotadigan ham bor. Bunimiz qisir. Ha, qo'yimiz qisir. Obunachilar, mana shu bittamiz qisir ekan. Xudo xohlasa Ekazakchi, xudo xohlasa. Gap yo'q, rost gapiryapsiz, gap yo'q. Barakasi o'shanda, Bahramjon. Bolasi ikkita bo'ladi, Ahinde bolasi. gapiravering. Chunki bunga kimdirdir zo'r qo'chqori bo'lsa, o'zlari qo'shib qo'yishib, maza qilib bolani olishaveradi. Tiniq jonivor. Jonivor. Mo oldini kengligini qaranglar. Bitta. Ekazakchi bo'lgan ekan. Xudo xohlasa, mana ishqibozlari aloqachisalaring, mana bemalol sizlarga chiroyli qilib yetkazib berishaver. Mana obunachilar, xudo xohlasa qo'ylar zo'r, sizlarga tavsiya qiladigan qo'ylar mana. Xudo xohlasa, mana qaranglar. Eti ham o'ta zo'r holatda. Xudo xohlasa, mana qaranglar, yaqin bo'g'oz mana jonivor. Mana bunisi ham obunachilar, xudo xohlasa sorti bor. Obunachilar, zoti bor narsa olyapsizlar. Xo'p, bu yerda mana quloqlarni ham ko'ryapsizlar. Aksariyat butun, xudo xohlasa yuzlari ham o'ta tiniq, simjullari ham ko'p ekan ichida. Mana jonivorlar. Xo'p, joyimiz ozgina torliq qilyapti, obunachilar. Xo'p, Bahramjon, yebishlar yaxshi dedingiz a? Garantiya, bitta ikkita ham sotaveramiz. Bitta ikkita ham sotaveramiz, bitta ham доставка qilib beraveramiz. Bemalol a? Hamma endi cho'ntakka qarabda, kimdir ikkita qo'yga puli bo'lishi mumkin. Mesni qo'ylarni ham sotilyapti bu. O'zimiz olib kelganmiz bitta bitta buni. Gap yo'q mana ishqibozlariga. Xo'p, Bahramjon, narxi nechi puldan? Bizga narx qiziq, bo'l ma'lumotni olib bo'ldik. Bizga boshqa narsa kerak emas. Ko'ryapmiz, qo'yishyapti. Dangal. Bilasiz, men maydalashni yomon ko'raman, danga. Undaqa yoshda ham emasman men, unaqa pranklardan yoshda ham emasman. Bir joyga To'g'ri. so'rashadi. 12 dan 9,5 dan beraveraman. 12 donasini 9,5 million so'mdan beraverasiz. Tug'ib qo'ysa 1000 dollardan berishmaydi. Nabodonda tug'ib qo'ysa berasizmi siz? Bu 1-2 kun avvalda tug'adiganlar ham bor ekanda. Baraka qilgandan keyin uyda tug'ib qo'ysa ham yetkazib beramiz. Yetkazib berasiz. Ana shundaycha. Endi so'rab qo'ygan yaxshida, ko'pchilik. Ha. Telefon qilishadi, barakani olamiz, agar shayda tug'ib qo'ysa ham yetkazib beramiz. Bemalol, a. Xudo xohlasa, obunachilar, sizlarga yaxshi qo'y tavsiya qilyapman. Bemalol aloqaga chiqinglar. Xudo xohlasa, ko'ryapsizlar, kundan kunga bunaqa qo'y narxi o'tib ketyapti. O'zimiz masalan olib, bugun sotsak, ertaga o'zimiz u pulga ololmayapmiz. Shuning uchun bunaqa toza narsalarga ham olib qo'yinglar. Hozircha aka tushungan tushunadi. To'g'ri. Qo'yni boqmagan odam ham tushundi. Bayramjon, qo'yni yaxshisini olib kelibsiz avvalo. Bunaqa qo'yni 10 millionni pastida qo'yilgani yo'q. Bayramjon, Любой kanalga solishtirib, keyin telefon qilishaveradi. Bemalol. Bemalol telefon qilishaveradi. Narxidan ham, buni sifatidan ham uyalmaysiz. Narxidan ham, sifatidan ham hamma yo'g'a javob beraveraman. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Eng Hop. arzoni menda faqat. Mana Dangal 9,5 million gapir. so'mdan berishadi, bir joyga. Ya unda dema, Bayramjon, 12 tasiga pul sanashni o'zi bo'lmaydi-ku. 10 milliondan oshiq qo'yilyapti bunaqa qo'ylar. Yo to'g'ri, 11 ko'ryapman. million, 11,5 million shunaqa qo'yyapti. Ko'ryapmiz, hamma ham ko'rib turibdi, lekin bir joyga olgan odamga sizdan Ularni maza masalan qilib baraka topibsiz. O'zim ozgina ushlab tursam ham, birov ushlab tursam ham hammasi tug'ib beradi. Yo to'g'ri. Sotaman-da 1000 dollar. To'g'ri, endi siz olib sotasiz, berasiz, dehqonlar sizdan foydalansa xursand bo'lishadi. Bo'pti, telefon qilishadi, mayda juda qilamiz, 100 o'tamiz. 100 dema, Bayramjon. O'tamiz, 9 million 400 Kelishtirib bering. bo'ladi bir joyga. Bitta olsa ham Samarqandgacha доставка meni bo'ynimda. Samarqandga yetkazib berasiz. Undan yog'achi. Undan yog'i kelishilgan holda Bo'pti. 12 viloyatga доставка miz bor. Bahramjon, beda Hozir bitta ikkita qo'y ketgan yo'q O'zi uka. arzon qo'yyapti, Yo'q, arzon to'g'ri, keldi, arzon bitta ikkita qo'y qo'yyapti. ketgan yo'q. Qo'yingizni bir partiyani hammasi ketyapti, Bahramjon. Yakkalab sotsam buni xotirjam bitta o'zini 12 million, 3 million sotadigani ham bor Yo'q, ichida. to'g'ri. Qo'ydi, masalan, men tushunmaydigan yertim yo'q. Shuni ichidaman o'zim, masalan, blogerchilik emas ishim, to'g'rimi? Men shuni qo'yib turishlikdaman, masalan, savdogarman, o'zim ham tushunaman, zotga qo'yib kelaman, obunachilarim hammasi bilishadi. Lekin Bahramjon, mana buni bir yerga bo'lsa, Nozirjon aka, yaqinroqqa dangal. Yo'q, siz qo'ylar ko'rsating deyapsiz, Bahramjon, to'g'ri. Sizni ham yiqitib ketyapti mana. Mana qo'ylarni ko'rsatdim, ular jonivorlarni. Obunachilar xudo O'zini ham 10 millionga bergan yo'q. Yo'q, to'g'ri, Bahramjon, lekin siz 12 tasini beryapsiz-da. Ag'ini ham hisobga olaylik-da. Axlig'ini ko'rsatdim buni. Jonivorni. Xudo xohlasa, mana obunachilar hammasi zo'r. Lekin qo'ylar zo'r, Bahramjon, lekin bag'i ham 12 tasi pul sanashni o'zi bo'lmaydi. Bitta obunachimga bering, bo'ldi. Yengil baraka bering. Dangal. Juda qilmaymiz. Oxiri buni berishadi 9 million 300 mingdan. 9 million 300 ming 9 so'mdan. million 300 ming so'mdan bir joyga ketaveradi. Hech joningiz sog' bo'lsin. Gap yo'q. Obunachilar, ishqibozlar сразу aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ylar qaranglar. Yaxshi narsa olaman deganlar bemalol aloqaga chiqinglar. Xudo xohlasa, mana haqiqiy sifatlilaridan mana obunachilar, mana ko'rib turibsizlar. Xudo xohlasa shunchada hammasini ko'rdilar bir boshdan. Xo'p, Bahramjon, 80lik qo'ymas bu. O'ylab qolishmasin. Yirik qo'ylar zo'r. Men so'ramaganim sababi bu hozirgi paytda yaxshigina bo'yga ega, yaxshigina sifatga ega qo'y. Shuning uchun aytdim-u, boqmagan odam ham qo'yni qanaqaligini tushundi dedim. Yo'qmasam keyingi partiyalarga o'tamiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyamizga ham o'ta yiriklardan, uzunligini qaranglar, suyaklarini, haqiqiy suyaklari ham buzuq variantidan ekan, mana baquvvat variantlari ishqibozlariga. Xo'p, Bahramjon, bu yerda 6 ta ekan, a soni. Soni 6 ta, Nozirjon aka. Yoshlari qanaqa bularni? Yoshlari buniki 6 tadan da olishaversin. 6 tadan. Ha, 6 Mana. tadan. Xudo xohlasa yelinlarni ko'rib turibsizlar, obunachilar, qorlar tashlab bo'lgan baquvvat ekan, obunachilar, qo'ylar mana. Bu qarab turinglar, mana. Haqiqiy ishqibozlariga. Mana bundan keyin ham obunachilar birinchi qoringa bo'g'oz variantlari ham bor ekan. Erinmasdan oxirigacha ko'rib turaveringlar. Qaysi biri kimga tushsa, сразу aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Mana. Buni qaranglar, sifatlar o'ta chiroyli. Yebishlarchi, Bahramjon? Yebishlari hamma yo'g'i joyida. Bir hafta kafolatini berib. Bemalol yedirib ichirib yoqsa pulni berishaveradi. Bemalol yedirib, ichirib, keyin pulini sanashaveradi. Nechi puldan beramiz bularni оптом iga? Bularni оптом iga 8 million 300 dan qilib beramiz. 8 million 300 dan. Ha, 8 million 300 dan qilib beramiz bir joyga olib. Kamichi? O'zi 8,5 dan deyman o'zim. 8 million 300 ming o'zi 200 mingdan kam. 8 dan pastiga bitadimi, Bahramjon? Ya telefon qilishadi, 8 million 200 dan qilib beramiz. Yanda demang. 8 Buni million. qo'ylarni Yo, ko'rib, to'g'ri qo'ylarni ko'ryapman. ko'rib. Lekin оптом iga shunaqa bo'ladi-da narxi. Qo'ylarni Bahramjon. bo'yi payda. 90 qo'yiladi bu salkam. Endi 90 bir ikkita chiqishi mumkin. Lekin barimcha hammasi 90 chiqmaydi. Yeri yo'q qo'ylaringizni, lekin ha deng. Narxini gapiring bu. Boshqatlar gapiring. Telefon qilsa 8 million 100 ming. Unda demang, 8 ni pastida gaplashамizmi? 8 ni pastda emas mana. Dangal Siz gapiring. Obunachilaringiz uchun 8 milliondan bir joyga ketaveradi. Barakasini bersin. 8 million so'mdan bo'lsa 8 million so'mdan mana obunachilar, mo'l qo'ylar qaranglar. O'ta yirik qo'ylar. Haqiqiy ishqibozlar aloqa 90 ham xotirjam chiqib beraveradi. Xudo xohlasa yirik. Endi bitta ikkita pasti bor-u, endi ov olish uchun shunday deyishim kerak. Bahramjon bu qo'ydi. Sizdan menga foyda yo'q. Obunachilar xudo xohlasa bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lib, bittadan qo'llab-quvvatlab tursalar, xudo xohlasa men sizlarga har doim arzon, har doim bo'ladigan zoti bor, sorti bor qo'ylarni chiqarib berishga harakat qilaman. Yo'q bo'lmasam keyingi partiyalarga o'tamiz, ko'p cho'zmaymiz. Obunachilar, hali partiyalarimiz bor. Obunachilar uzoq bolasini olaman deganlar bormi mana? Ikki tish qo'zi variantlari. Mana, o'ng qaranglar. Haqiqiy zoti bor, sorti bor edi. 5 donami Bahramjon? Soni 5 dona ekan obunachilar tangillab turibdi xudo xohlasa mana. Dumbarazes hamma yo'g'i joy-joyida. Xo'p, bo'ylarni nechiga berib yuboramiz? Buni bo'ylarini 85 ga oshaveradi. 85 плюс минус, ha? Плюс минус 85 Hop. Плюс минус. Yebishtilarichi? Yebishtilariga men o'zim bir haftaga Bemalol. beraman, ha. O'zi soni 5 ta ekan Bahramjon. Nechi puldan berib yuboramiz bitta dangal so'rashganga? Soni 5 dona, buni oxirgi narx so'ramaysiz ammo. 7 milliondan qilib beraveramiz. 7 million so'mdan. Ha, Qayerga доставка xizmatlari? Samarqandgacha доставка. Samarqandga yetkazib beradi. Bo'ldi, yaqinroqqa so'rashsachi, o'tib beradigan yer bormi? So'rashsa, nima qilib so'raman. Yo, o'tib ber bo'lishi kerakda, o'tib beradigan yer. To'g'ri. Yo, sifati zo'r. Birinchi tug'ish hammasi. To'g'ri, lekin yaqinroqdan. Qashqamiz turibdi-yu. Ana shu 4 endi o'tyapti ekan. Obunachilar, xudo xohlasa mana sizlar so'rayotgan turgan qo'ylardan sifatlari chiroyli, birinchi qoringa xudo xohlasa bo'g'oz, o'zlaring uzoqroq bolasini olib ko'paytirib yuraverasizlar. Bahramjon, bittasini olishgan yo'qda, hammasini 5 tasini olishyapti bir yerga. Dangal gap. Uni 5 tasini bir yerga olishsa, o'ychi yo'q. 6 million 900 ming so'mdan ketaveradi. Samarqandgacha доставка meni bo'ynimda. Barakani. Buni ish boshqa bo'ldi mana. O'tib bersangiz yaxshi bo'ladi, xudo xohlasa mana. Ishqibozlar, obunachilar сразу aloqaga chiqib yuboraverasiz. Qaysi biri bitta nechta yoqsa ham aloqa sizlar obunachilar uylarga yetkazib berish ekan, доставка xizmatlarini qilib bemalol mana yedirib, ichirib, pulini keyin sanab beraver ekansizlar. Oxirgi partiyamizga ham obunachilar kuzatib tursalaring, xudo xohlasa puli yengil variantlari ham bor ekan, bo'g'oz variantlari. Xo'p, hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga, so'nggi partiyamizga ham mana qaranglar, sifatlari o'ta chiroylilaridan. Bahramjon nechta bu yerda soni? Bu yerda soni 17 ta Nozirjon aka. 17 dona joyimizga to'g'risi bu tiqilinch bo'lib qoladi, iloji yo'q, mana shu yerda olib qolyapsiz. Soni Obunachilar, 17 dona. xudo xohlasa mana ko'ryapsizlar, qo'ylar sifati zo'r. Yebishtlarichi? Yebishtlariga umuman o'ylanmasin. Bir hafta Bemalol. kafolatini beraman. Bitta ikkita ham sotaverasiz bemalol. Bitta ikkita ham sotaveramiz, narxi ham o'ta darim. Yoshchi, yoshidan gapiring bizga. Ikki tishi ham bor. Ikkita. 6 tagacha, ikkitadan 6 ta. Bitta Ikkita, ikkita, 4 tish, sakkiztaga 2 tish, 6 tish Ha. variantlari, xudo xohlasa. Mana obunachilar, xudo xohlasa, mana sifatlari chiroyli. Mana ishqibozlari bemalol bitta so'raganga ham sotishaverar ekan. Mana. Xo'p, Bahramjon, narxini nechi puldan beramiz bir yerga agar оптом iga? Yengil bular bir yerga mayda chuda qilmaymiz, boshqa qilmaymiz. Buni nimaga arzon deb o'ylashmasin. Aybi dalavachi, sal oriqroq. Sal ora o'zlari tejab berishadi. Bular ham birinchi partiyada qo'ydik-ku. Semirsa, bog' bir ikki oy tarbiyasini qilib qo'yishsa, ashundan kam bo'lmaydi. Yo'q, suyak yirik ekan, Suyagi xudo yirik, xohlasa buni yirik. qo'ylari Chunki ham mana qaranglar, obunachilar suyaklar 85. yirik. 85 atrofida. 85 gacha. To'ni ham chiroyli ekan, xudo xohlasa. Ko'pini haqiqiy mana arzonni olaman deyap turganlar. Bo'g'oz qo'ydi. Nechi hech kim puldan berib bunaqa yuboramiz, narsa Bahramjon? bermaydi. Bo'g'oz qo'ydi, bunaqa narsa hech kim qo'ymaydi. 5 milliondan ketaveradi bir joyga. 5 million so'mdan. Ha, Dangal. shunaqa qilib qo'yaman. 5 milliondan tanlab olishsin, 5,5 milliondan. Bitta tanlab olishsa ham. Tanlab olishsa Ko'proq ham tanlab 5,5 olishsa-chi, 5 ta yo 10 ta tanlab Shunday ol. kelib o'rtasidan shunday bo'lib olib ketaman desa ham 5 milliondan beraveraman. Qizig'i yo'q. Qizig'i yo'q. Ya Shunday gap o'rtasidan yo'q. kelib bo'lib Obunachilar olsa mana оптом chi mana shunaqa bo'libdi. Mana ishqibozlar aloqa chiqinglar. Pul yengilroqdan, sifatlidan mana просто aybi ozgina og'riq ko'rib turibsizlar. Yebishtlari xudo xohlasa zo'r deyaptilar. Bemalol yedirib, ichirib, ko'rib, Yoqsa pulni beraverasizlar, xudo xohlasa. Hammasi zo'r, xudo Mana. xohlasa. Taglari, samiklari, taglari naq. Xudo xohlasa qorlar tashlab qolgan. Mana jonivorga o'zlaring ozgina tejov berasizlar xolos. Xo'p, yo'qmasam hurmatli obunachilar, bu so'nggi partiyamiz Bahramjon. Oxirgisi mana. Videolarimiz avtokamchilar oldin o'zi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammalarning sho'rlaringga Alloh baraka bersin. Mana shunaqa sifatli qo'ylar hamma uyda 100 bosh, 200 boshdan bo'lib ketaversin. Bizni kuzatishda davom etinglar, biz sizlarga chiqarishda davom etamiz.